Mana baliq. Mana. Yaqin yotib. Baliq siz qochiring. Mana buni akam tushadi. Ma'ruf qor aka. Yoping, yoping endi. Aka, yoping, orqasidan yoping. Oldiga yoping, oldiga, oldiga, oldiga. Boqsizmi? Vasily, hop ketdi. Yo. Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring. Siz qo'yib yuboring. Bo'ldi, chiqib ketdimi? Baliq chiqarib yuboring shu yerda. Yirtiq ekan. Ekan, uni setga ham bile. Vertolyot ketdi. Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring, chidamma, charchab. Yo'q, chiqib beradi, baliq kilo ikkilab. Charchab. Yo'q, mashina olamiz hozir. To'xta. Bismillah. Olamiz. Yo'qqa Mana belgi ilinib qolibdi bu. Aka, to'xtang, to'xtang. To'xtang. Qani baliq? Sekin man qaytyapsiz, man qaytyapsiz. Mendan anaqa qilib qolmasin. Qaytadi, qaytadi. Men mana sekin, shoshmang, man olib kelaman, olib kelaman. Ha, u yirtiq u. Ular men riskam urib olmadim. Shovlovsin endi. Gabraga soling aka. Soling endi mana. Ya, Bor aka. Tayyor u. Tushadingizmi? Tushadingizmi? Dedim. Ha, oldi. Tushing, Jabr aka soling. Sekin, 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 ha. Qo'lingizdan chiqib ketadi. Oyog'ingizga meniki o'ralashib Oyog'ingiz qolibdi. uriladi. Mayli, mayli. Mayli, chiqaversin. Bo'l, sekin, shoshilmang. Meni qalmog'imni chiqarib olinglar oyog'ingizdan. Ulug' bo'lsin aka. Sekin qalmoq sindirma.